Tayr tomon olib boradigan yo'l hozirda bo'mbo'sh. Lebnon janubiga yo'l olgan bir necha kishini ko'rish mumkin xolos. Isroil hududidagi 27 qishloq aholisini hududni darhol tark etishlarini buyurgan. Isroilning yaqinda uyushtirgan hujumidan shahardagi qadimiy nasroniylar mahallasidagi vayronalar qoldiqlarini ko'rish mumkin. Hudud hali ham xavf ostida. So'nggi bir necha daqiqada biz ikki portlash sadosini eshitdik. Osmonda hali ham uchoqlar mavjud. Bu yerda dam olish kunlarida yana bir havo hujumi yuz berdi va mahalladagi bir qator binolarni vayron qildi. Bizga aytishlaricha birgina shu yerda 9 kishi halok bo'ldi. Hizbulloh a'zolari yetkazilgan zararni ko'rsatish uchun bizni bu yerga olib kelishdi. Biz Hizbulloh guruhi ishtirokisiz Sosan al-Xallovani uchratdik. U bizga portlashlar oqibatida endilikda vayronaga aylangan oilasi bilan yashagan uyini ko'rsatdi. Kelinim shu yerda halok bo'ldi, deydi u. Uning o'g'illari yaralangan. Erim ham, men ham shu yerda edik. To'satdan xona ustimizga qulab tushdi. Hech vaqoimiz qolmadi. Sosan qurbon bo'lgan qo'shnilarning ismlarini sanab o'tdi. Biz oddiy odamlarmiz axir, deydi u. Va kutilmaganda yana zarba. Bu safar Isroilning tez uchar hujumchi uchoqlari shovqini havoni larzaga keltirdi. Demak, hududni tark etishimiz kerak. Ko'pchilik allaqachon vaziyat yomonlashishidan avval yo'lga tushishgan. Demak, bu yerda qaqshatqich hujumlar bo'lganini ko'rish mumkin. Motorlar yonboshiga ag'darilgan. Daraxtlar ildizi bilan qo'porilgan. Yo'lning narigi tomonida ulkan xandaq yuzaga kelgan. Isroil bu hududni qayta-qayta hujumga tutgan. Hozirda Lebnon janubiga ham Isroil qo'shinlari kirib kelishdi. Ammo ayni vaqtda keng miqyosli urush ham ketmoqda. Eron mizoillari Tayr osmoni uzra Isroil tomon uchmoqda. Mintaqa bo'ylab hujumlar alangasi avj olmoqda.